Kechirasiz. Do'stimni qutqarish uchun ortiqcha yulduzlardan foydalansam bo'ladimi? Bo'lishi mumkin. Istasangiz, ortiqcha yulduzlarni o'zingizga esdalik qilib qoldirishingiz ham. Ko'rdingizmi? U meni eski qadrdonim. 72-ni qutqarmoqchiman. Men qarshiman. Uni qutqarishni istamayman. Bu uchta yulduz eng kamida 1,5 million dollar turadi. 2 daqiqadan so'ng narxi yana ko'tariladi. Menga sen. Sen tuban odam ekansan. Agar menga quloq solsang, Do'stim, unga quloq solma. Unda kemadan badavlat bo'lib ketamiz. Kemadan boy bo'lib ketamiz. Menga ishon. 10 million yuan. 10 million yuan. Agar uni qutqarsak, tirik qolamiz. Ammo unutma, 500 lik qarz foizi har daqiqa sayin oshib boradi. Uni kim to'laydi? Do'stim,